Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana ko'rib turibsizlar, Moskva shahridan прямой Toshkent shahriga, Sankt Peterburg shahridan прямой Toshkent shahriga ketmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz diqqatiga mana sifatli рейсовый qonuniy avtobuslarimizni tavsiya qilamiz. UzAvtoTransLine davlat tomonidan qo'yilgan рейсовый avtobuslar. Aziz yurtdoshlar, bizda hali hamon qatnovlar bo'lyapti. Mart oyidamiz, Ramazon oyidamiz. Ramazon oyiga скидка larimiz ketyapti. Bitta место olsangiz, ikkinchi место ni bonus qilib beramiz. Bemalol xotirjam kelishlaring mumkin. Aziz yurtdoshlar, avtobusimiz to'lsa to'lmasa jo'nab ketadi. Bu рейсовый qonuniy avtobus, davlatda avtobuslari. Aziz yurtdoshlar, har xil yolg'onlarga, aldovlarga ishonmasdan, ishonchli nomerlarga telefon qilib bog'lanib kelib, shunaqa qonuniy sifatli avtobuslarda ketishlaringni tavsiya qilib qolamiz. Tanlov o'zlaringda, tanlovda adashmasdan bemalol telefon qilib bog'lanib kelaverasiz. Kassa raqamlarimiz +7 929 693 49 97. WhatsApp, Telegram ishlaydi. Bemalol pasportlarni WhatsApp orqali jo'natib, joy bron qilib kelib, avtobusga chiqib, to'lovlaringni qilib, o'z reyslaringni amalga oshirishlaring mumkin. Avtobusimiz sharoitlarini ko'radigan bo'lsangiz, комфортабельный avtobuslar, aziz yurtdoshlar. Avtobus salonni ko'rsatib oling ichini. Mana avtobusimiz salonlari, комфортабельный avtobuslar, aziz yurtdoshlar. Davlat tomonidan qo'yilgan reysli avtobuslar. Tanlovda adashmasdan bemalol bexijolat telefon qilib bog'lanib kelaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat.